Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun, Xudo xohlasa, inshaalloh sizlarga 9 ot kuchlik, original bo'lgan 9 ot kuchlik motoblogimizni super aksiya narxlarida tanishtirib o'tamiz. Ekranga yaxshiroq o'rnashib oling. Bu super aksiyamizni narxlarini eshitib, akalar, tashlab qo'ymang. O'zbekiston bo'yicha bo'lishi mumkin emas. Bu 9 ot kuchlik motoblogimiz bo'ladi. Buni 15 taligi ham bor. Pullarini esa suv tekin narxlarda. 15 taligini ertaga terib, sizlarga обзор ni qilib o'tamiz. Kanalga a'zo bo'lib qo'ysangiz, buni ham narxlari bilan o'tamiz. Hozir sizlarga 9 taligi narxini aytamiz. 9 talik kompleksida 177 F motor bilan jihozlangan bo'ladi. Xalqim, 5 qator, ko'rib turganingiz, 5 qatordan 10 qator frezer. 4 qatorlik emas, ko'p joylarga 4 qatorlik berilayotgan ekan. Bir qatorni olib qolib, sizlarga 5 qatorli qilib beraveramiz. 40 ta pichoq, ko'rib turganingizdek, 40 ta pichog'i bilan, bolt, gayka, hamma narsalar bilan qilib beriladi. 5 kun 2 katta balon qo'yilgan avtomat korobka bo'ladi. Bemalol ko'rishdik, 177 motor, original 9 ot kuchlik motoblogimiz hisoblanadi. Ataga, xalqim, narxlari eshitib qo'yingizlar, 450 dollardan qilib beramiz. Aziz obunachilarimiz uchun faqat. Faqat obunachilar uchun 450 dollardan kelib xarid qilishingiz mumkin. Faqat shartlari juda oson. Shu videoga bitta like tugmasini bosib qo'yasiz. Kommentariyaga faqat "omad" deb yozib, Xudo xohlasa, inshaalloh Ark blogda bitta belgilab ketasizlar. "Omad" deb, "Ark blog bozori" deb qo'ysangiz bo'ldi, xalqim. Sizlardan boshingizdan ketmaydi. Bizniki, bilasizlar, Toshkent shahri, Ark blog bozorida joylashgan, M39 katta trassani bo'yida kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Sonlari cheklangan, aksiya muddati ham cheklangan. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Katta korobkalar qo'yilgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Sizlarga batafsil mana tushuntirib o'taman. 5 kun 2 katta balon, 5 qatorda 10 qator frezer, 177 motor, eng katta korobkalardan qo'yilgan, 450 dollarga 9 ot kuchlik motoblok. Kelaverasiz, xalqim. Ertaga sizlarga 15 taligini ham chiroyli обзор ni qilamiz. Kelib buni ham xarid qilishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin.